Assalomu alaykum. BBC O'zbek podkastiga xush kelibsiz. Mavzumiz: G'azoda nima bo'lmoqda? Hamas aslida kim? Falastinning Hamas jangari guruhi 7-oktyabr kuni Isroilga misli ko'rilmagan hujum uyushtirdi. Uning jangarilari G'azo sektori yaqinidagi aholi punktlariga kirib, yuzlab odamlarni o'ldirdi va o'nlab odamlarni garovga oldi. Bu qanday guruh va uning so'nggi hujumiga nima sabab bo'ldi? Hamas G'azo sektorini boshqaradigan Falastin jangari guruhidir. Uning nomi Harakat al-Muqovama al-Islomiya yoki Islomiy qarshilik harakati so'zining qisqartmasi bo'lib, arabcha shijoat ma'nosini anglatadi. Guruh Isroilni yo'q qilishga qasam ichgan va uning o'rniga Islomiy davlat qurmoqchi. Hamas 2007-yilda G'azoda hokimiyatni qo'lga olgandan beri Isroil bilan bir necha bor urush qilgan. Uning o'zi Isroilga minglab raketalar otgan yoki boshqa jangari guruhlarga shunday qilishiga ruxsat bergan. Isroil bir necha bor Hamas hujumiga javoban havo hujumlarini amalga oshirgan va ikki urushda G'azoga qo'shin kiritgan. Misr bilan 2007-yildan buyon xavfsizlikni ta'minlash uchun G'azo sektorini qamal qilib keladi. Hamas yoki ba'zida uning harbiy qanoti Izziddin al-Qassam brigadasi, Isroil, Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa Ittifoqi, Buyuk Britaniya va boshqa davlatlar tomonidan terrorchi guruh deb tasniflangan. Iron guruhni moliyaviy, qurol-yarog' va o'qitish orqali qo'llab-quvvatlab keladi. G'azo sektori nima va u nima uchun muhim? G'azo sektorining uzunligi 41 kilometr. Yana 10 kilometr bo'lgan hudud bo'lib, Isroil, Misr va O'rta Yer dengizi o'rtasida joylashgan. Dastlab Misr tomonidan bosib olingan G'azo 1967-yilgi Yaqin Sharq urushi paytida G'arbiy sohil va Sharqiy Quddus bilan birga Isroil tomonidan ishg'ol etilgan. 2005-yilda Isroil o'z qo'shinlari va 7 mingga yaqin fuqarolarini hududdan olib chiqib ketgan. Bu yerda hozir taxminan 2.3 million kishi istiqomat qiladi. Bu dunyodagi aholisi eng zich joylashgan hududlardan biridir. Isroil G'azo sektori osmoni va uning qirg'oq chizig'ini, chegara orqali odamlar va yuklar o'tishini qattiq nazorat qiladi. Xuddi shu kabi Misr ham G'azo sektori bilan chegaradan kirish va chiqishini nazorat qiladi. G'azo aholisining qariyb 80% xalqaro yordamga bog'lanib qolgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, 1 millionga yaqin odam kundalik oziq-ovqat yordamiga muhtoj. Hamasning misli ko'rilmagan hujumidan so'ng Isroil G'azoni qamal qilib, elektr energiyasi, yoqilg'i, oziq-ovqat, mahsulotlar va suv yetkazib berishni to'xtatdi. G'azo sektorida elektr stantsiyalaridan birida yoqilg'i tugashi oqibatida elektr ta'minotida uzilish yuz berdi. G'azo sektoridagi odamlar elektr generatorlardan foydalanishga majbur, agar ularni ishga tushirish uchun yoqilg'i topishsa. Falastin nima? Bugun Falastin hududi sifatida ma'lum G'arbiy sohil va G'azo sektori, shuningdek Sharqiy Quddus va Isroil Rim davridan to 20 asr o'rtalariga qadar Falastin deb nomlangan hududning bir qismi bo'lgan. Bular Injildagi yahudiy shohliklarning yerlari ham bo'lgan va ko'plab yahudiylar ularni o'zlarining qadimiy vatanlari deb bilishadi. Isroil 1948-yilda davlat sifatida tashkil topgan, ammo Isroilning mavjudligini tan olmaganlar hali ham bu yerni Falastin deb ataydi. Falastinliklar shuningdek Falastin nomini G'arbiy sohil, G'azo sektori va Sharqiy Quddus uchun umumiy atama sifatida ham ishlatadi. Nega Hamas oxirgi hujumni boshladi? Jangarilarning 7-oktyabrdagi hujumi kutilmagan bo'lsa ham, Isroil va Falastin o'rtasidagi ziddiyat keskin kuchayib borayotgan bir vaqtda sodir bo'ldi. Bu yil Isroil ishg'ol qilgan g'arbiy sohilda yashovchi falastinliklar uchun rekord darajadagi halokatli yil bo'ldi. Bu esa Hamasni Isroilga kutilmaganda zarba berishga undashi mumkin edi. Hamas oddiy falastinliklar orasida obro'sini oshirish uchun ham Isroilga qarshi harakat qilgan bo'lishi mumkin.
uning ko'plab isroillik asirlarni garovga olgani sababi Isroil qamoqxonalarida saqlanayotgan 4500 ga yaqin falastinlikning bir qismini ozod qilish uchun Isroilga bosim o'tkazish bo'lganiga ishoniladi. Va bu barcha falastinliklar uchun ham juda hassos masala. Hujum Isroilning asosiy dushmani bo'lgan Eron tomonidan uyushtirilgan degan taxminlar ham yo'q emas. Ammo Eron oliy rahnamosi bu da'volarni rad etdi. Eron ham, Hamas ham Isroil va Saudiya Arabistoni o'rtasida tarixiy tinchlik bitimi imzolanishiga keskin qarshi. Agar Isroilning Hamas hujumlariga harbiy javobi arab dunyosida keng noroziliklarga sabab bo'lsa, bu bitimning imzolanishi oldini olish mumkin. So'nggi hujum Hamasning avvalgi hujumlaridan nimasi bilan farq qiladi? BBC xalqaro masalalar muharriri Jeremy Bowning aytishicha, bu Hamas G'azodan amalga oshirgan eng katta amaliyot va Isroil bir avlod ichida duch kelgan eng jiddiy transchegaraviy hujumdir. Jangarilar G'azoni Isroildan ajratib turuvchi sim to'siqni bir necha joyda buzib o'tgan. Isroilning bir jamoasi Kibbutz Kfar Azadagi qatliom tafsilotlari ma'lum bo'ldi. Isroil generali u yerda yosh bolalar qatl qilingani haqida gapirdi. Isroil askarlari Jeremy Bowenga o'ldirilganlarning ba'zilarini boshi kesilganini aytishdi. Isroil razvedkasi nima uchun hujumni avvaldan bila olmagan? BBC'ning xavfsizlik muxbiri Frank Garnerning aytishicha, Isroil ichki xavfsizlik xizmati Shin Bet, tashqi josuslik agentligi Mossad va Isroil mudofaa kuchlarining barcha imkoniyatlarini hisobga olganda hech kim buni ko'rmagani yoki ogohlantiruv bo'lsa ham chora ko'rmagani hayratlanarlidir. Isroil ehtimol yaqin sharqdagi eng keng qamrovli va yaxshi moliyalashtirilgan razvedka xizmatiga ega bo'lib, Falastin jangari guruhlari ichida shuningdek Livan, Suriya va boshqa joylarda ma'lumot beruvchilari va agentlari bor. G'azo sektori va Isroil o'rtasidagi chegara devorida kameralar, harakat datchiklari va muntazam harbiy patrullar mavjud. Tikanli sim to'siq ham ushbu hujum paytida aqlli to'siq vazifasini bajarishi kerak edi deb ishoniladi. Ammo Hamas jangarilari shunchaki buldozer bilan yo'l ochib, sim to'siqni buzib yoki dengiz va paraplanlar orqali Isroilga kirishdi. Amerika bunga qanchalik aloqador? Amerika Isroilning eng yaqin ittifoqchisi va barcha ma'muriyatlar Qo'shma Shtatlarning Isroil xavfsizligiga sodiqligini e'lon qilib keladi. Hamas hujumidan so'ng AQSh o'z aviatashuvchisi, kemalari va uchoqlarini O'rta Yer dengizi sharqiy qismiga ko'chirishi, shuningdek Isroilni qo'shimcha jihoz va o'q-dorilar bilan ta'minlanishini e'lon qildi. Bu harakat Isroilni qo'llab-quvvatlashdan tashqari Isroilning dushmani va Hamas tarafdori bo'lgan Livanning kuchli Hizbulloh jangari guruhiga Isroilga hujum qilmaslik haqida ogohlantiruv bo'lishi ham mumkin.